Allahumma takrorla. Allahumma Lakal hamdu lakal hamdu kama kama yanbaghi yanbaghi li jalali li jalali wajhika wajhika wa li azimi wa li'azimi sultanik. sultanik. Qarang. Ma'nosida nima deyilyapti? Allohumma, ey Allohim deyapti. Lakal hamdu, senga shunday hamdlar bo'lsinki. Qanday? Lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik. Sening yuzingning ulug'ligicha senga hamd bo'lsin. Allohning yuzining ulug'ligini, Allohning zoti, Allohning o'zining ulug'ligini kim bila oladi? U malaikalarni sayyidi bo'lgan Jibril kelsa ham bila oladi. Buni bir sahoba aytgan paytlarda bu hamdni farishtalar kelib u hamdning ajrini yozishlikdan ojiz bo'lib Alloh taoloning huzuriga chiqqan. Robbimiz biz buni bilmayapmiz. Nima qilaylik degan.